Qorada qo'y bor. Qassobni ko'ziga qaysi biri yaxshi ko'rinsa, o'shani olib chiqadi. U yoshimi, kattasimi, ba'zi bir qo'ylar bor, semiz bo'lsa ham, ba'zi bir taomga yaramaydi, chunki u yog'liq bo'ladi. Yoshi yaxshi bo'ladi. Go'shti yumshoqroq pishadi, tez pishadi. Bir qoradan qo'yni olib chiqib ketsa, qassob bir xurk, hammasi xurkiydi, qo'rqadi, taniydi baribir. Qo'ylar ham taniydi-da. Tilsiz, zabonsiz bo'lsa ham, qaysidir bir hisi bor, taniydigan. Bittasini olib chiqib ketgandan keyin qolganlar yana yeydigan bo'lsa, yeyishdan to'xtagan bo'lsa, davom etadi ishda. Ham men tutilmadim-ku dedi. Demak, menga bor ekan deb yana yeyishda davom etadi. Bu tabiat insonda ham bor-da. Yonida doimo hamroh bo'lib yurib turgan odami bo'lsa, o'sha kuni bir o'zini yo'qotadi, o'ziga keladi-da. 2-3 kun o'tgandan keyin, 1 hafta o'tgandan keyin yana joyiga tushadi. Ya'ni ogoh bo'lgan hislari unutiladi. Bu nima degani? Qiyomatda payg'ambarlar bilan shahidlar bilan bir toifa odamlar birga bo'lar ekan. Alloh taolo shularni hamroh qilib qo'yar ekan. Kim desa, kuniga o'ziga o'limni eslashni odat qilgan odam shunaqa bo'lar ekan. Nimaga desa, u odam umuman boshqalardan farqi bo'ladi-da. Sabab payg'ambar alayhissalom sen bu dunyoda g'arib, musofir, ya'ni haqiqiy safar qiluvchi kabi bo'l dedilar. O'zi bir tariximizga, o'tmishimizga va kelajagimizga qarasak, biz musofirdan boshqa odam emas ekanmiz. Bizning birinchi safarimiz otamizni belidan onamizni rahmiga tushlik bilan boshlangan. Ota-onalarimiz safari ham xuddi shunaqa qilib boshlangan. 9 oy onamizni rahmida bo'ldik, dunyoga keldik. Bunda ham vaqtinchamiz. Biz safardamiz, musofirmiz biz. Bizning hayotimizda musofir o'zining yurtidan boshqa yurtga ko'chib o'tadigan bo'lsa, 4 rakatli namozlarni 2 rakat o'qiydi. Nimaga? Safarda unga qiyinchilik bo'lmasin, qiynalmasin. Bir hikmatlardan biri shu. Safarda roza tutishlik, tutmaslik ixtiyori bo'ladi. Safarni ado qilgandan keyin tutadi baribir. Aynan safarda shu bo'ladi. Safarda o'z yurtida boy bo'lsa-da, haligi boyligidan yeyishlik, ichishlikka, turar joyiga puli tugab qolgan bo'lsa, boyligidan foydalanishlik imkoni uzilgan bo'lsa, kerak bo'lsa, zakot ham oladi borgan joyidan. Vaqtincha o'z yurtiga qaytguncha. Ya'ni nima degani bu? Oddiy muqim odamdan musofirni Alloh taolo ko'p jabhalarda siylagan, rahmi kelganda qo'llab-quvvatlagan. Qiynalmasin. Xususan biz aslini olganda musofirmiz. Ana kimning safari necha kun, necha yil bitilgan hech kim bilmaydi. Ha, o'zingiz safarga chiqsangiz bir pulingiz cho'nchangizga qarab turib, to'rxonali, to'r yulduzli, 3 yulduzli, 5 yulduzli qilib sharoitingizga qarab joylashasiz. Ko'cha kuyida ziyoratgoh aylanadigan park yoki ko'ngil ochar joyga ham boradigan mashinani cho'ntangizga qarab turib tanlaysiz. Bir mashinaga chiqdingizda, oxirgi modelda ekan, hamma sharoiti bor, qiynalmaysiz. O'zingizda mashinaga umuman o'xshamaydi. Muammo yo'q. Endi malika shu yoqib qoldi desangiz, qanaqa ahmoq odam bo'lasiz. Menga shu desangiz, sizniki emas u, vaqtincha oldingiz-ku jaraga. Yoki 5 yulduzli mehmonxona kirib, bunaqasini ko'rmaganman deb turib, haligi joyda qoldingizda, ishi taqillatib kelsa chiqadigan kuningiz, yo menga shu yoqib qoldi, endi shu yerda qolganim yaxshiman. Sharoitlar yaxshi ekan, oilamni ham shu yerga chaqiraman desangiz, qanaqa ahmoqlik bo'ladi. Ya'ni biz aytmasak-da, dunyoda shu his bilan yashasak, aqlli holatda yashamaymiz deganda bu. Chunki chiqamiz. Chiqarishadi. Gohida o'rganib qolamiz-da bu dunyoga. Uyimizga o'rganib qolamiz, bola chaqamizga o'rganib qolamiz, mahallaga o'rganib qolamiz. Yo'q birodarlarga o'rganib qolamiz yoki yurib turgan biznesimizga o'rganib qolamiz, kasbimizga o'rganib qolamiz, boylikka o'rganib o'rganadigan narsalarimiz ko'p biz. O'ziga rom qiladigan, o'ziga chaqiradigan narsalar ko'p. O'rganib qolmaylik. Biz musofirmiz. Biz musofirmiz, o'rganib qolmaylik. Nimaga desa,
undan ajralish qiyin bo'ladi. Ha, ona ham bolasini sutdan ajratish qanaqa qiyin bo'ladi. Alloh taolo uni ikki sinadan sutdan ajratib uni o'rniga nima berdi? Hisobsiz ne'mat berdi. U faqat sutdi xolos. Alloh taolo ham bizni bu diyordan ajratib bundan yaxshisini beradi, aytganini qilsak. Qaysi safarda bekat o'zidan oldingisi keyingisidan baribir pog'onasi past turadi. Hali qiyomat bor, hisob kitob bor, jannat do'zax bor. Ungacha ham bir bekat bor. U barzax hayotida safarimiz, keyingi safarimizda keyingi bekatimiz bizni barzax hayoti, qabr hayoti. Bunga tayyorgarlik ko'rish kerak. Oddiy bir safarimizda samolyotga uchadigan bo'lsak yoki bo'lmasa chegaradan o'tadigan bo'lsak, o'zimizga kerakli bo'lgan kiyim, oziq-ovqat, ichimlik olsak, hech qanaqa muammosiz o'tib ketamiz. Rengini qaraydi, ortiqcha narsa yo'q ekan, ketavering deydi, tekshirmaydi bizni. Chunki hamma inson uchun kerakli narsa bo'lish kerak yonida. Lekin bir ikki ortiqcha narsa olsak, nimadir shubhali bor, sumkani oching deydi, tekshiramiz deydi. Hali rengini ko'rsatadi. Oxiratdagi safar ham shunaqa qiyin bo'lmasin. O'zimizga kerakli narsani olib ketaylik yo'q. Chunki hisob bor-da. Sen hayotda mana qo'shimcha narsalarni nima qiluvding, o'zingga ortiqcha qilib yuklab degan hisob bor. Bu dunyoniki-ku, renginda kerak bo'lsa tanish bilish qilib o'tkazib olarsiz deb gaplashsa bo'ladi. Uyog'i gaplashib bo'lmaydi, tanish bilish o'tmaydi yo'qqa. Aka-ukachilik ham o'tmaydi, pul ham o'tmaydi. Shunaqa mukammal renginki uni tasavvur ham qila olmaysiz. Demak, Alloh taolo aytadi: "Va tazavvadu." Ya'ni nimani olib ketishimizni o'zi aytadi. Safarga ozuqalaning, ya'ni safar ozuqasini oling. Fa inna khayra zadi taqva. Eng yaxshi safar ozuqasi bu taqvo deyapti. Taqvodan yaxshiroq ozuqa yo'q. Taqvodan yaxshi o'zingiz bilan hamroh bo'ladigan, siz uchun foyda beradigan narsa yo'q. Demak, payg'ambar alayhisolatu vasallamni bu dunyoda g'arib, musofir kelib bo'ldi, kabi bo'l deganlari o'zingni unutib qo'yma. Ya'ni o'zingni muqim deb o'ylamagin, sen muqimmassan. Bu dunyoda muqimmassan, sen musofirsan. Seni yana oldingda bekatlaring bor. Barzax hayoti bor. Qabr hayoti bor. Alloh taolo o'zini mo'min bandalariga, o'zini do'stlariga qabrni ko'zi yetmas darajada keng qiladi. Jannatni bog'chasidan bir darchani ochib qo'yadi. Toki hisob kunigacha borar joyini ko'rib yotadi. Uni kayfiyati qanaqa bo'ladi? Uni lazzati qanaqa bo'ladi? Biz bilmaymiz. Lekin bilganimiz shu. Alloh saqlasin, teskarisi bo'lsa ham shu. Boradigan do'zaxni chuqurini ko'rib yotadi, alamlanib, azoblanib, qiynaladi. Bu hayot bor. Bu hayotda yashaladi. Demak, bu keyingi bekat. Ona qornidan ikkinchi bekatda turibmiz. Bizni taqdirimizni, bizni bor yo'g'imizni hal qiladigan bekat shu. Bundan keyin barzax, undan keyin oxirat, qiyomat, hisob-kitob hammasi hal bo'ladi. Demak, insonlar qachon g'aflatda, qachonni birovga yomonlik qiladi, qachon gunoh qiladi? Ana shu o'limni musofirligini esdan chiqarsa. Chunki bu dunyoda men qolaman deb o'yladi, qolmaydi. Biladi o'limni tan oladi, lekin uni dunyosi, uni o'y fikrlari shunaqa ediki, o'rganib qolgan lazzatlardan kechish xohlamaydi. Ha. Bir deganda xuddi elektr tokidan ishlatadigan pilsosmi yoki dazmolmi qanaqa o'chib qoladi? Biz ham shunaqa o'chamiz. Shunaqa o'chamizki, ko'zimizni ochsak qabrdamizda shunaqa bo'lib uyg'onamiz. Undan boshqacha emas. Kimdir uchun, tavba uchun, ogohlantirish uchun Alloh taolo dardi berar, lekin bu hammaga bermaydi bu narsani. Soppa-sog' odamda yiqilib tushyapti. Doktorga, tabibga ko'rsatsangiz hech bunaqa alomat bo'lishi mumkin emas edi. Ya'ni biz o'rganib qolganmizda kasal o'ladi degan narsani. Ya'ni musofirligimiz esdan chiqarmaydi. Biz o'limni borku har kun o'zimiz uchun bir xos, birov ko'rmasin, birov bilmasin. Lekin ulug'larimiz bir odatlari bor ekanki, hattoki uylariga choh qazib, qabr qazib, ichiga tushib, biroz muddat o'limni eslab, "Ey Parvardigor, endi men qaytdim.
Endi tavba qildim. Endi boshqatdan menga umr ber. Endi menga hayot ber. Hammasini boshidan boshlayman, yaxshidan boshlayman deb turib, xuddi o'lgan odamni nadomatini aytishar ekanda tiriklik holati. Ko'zi ochib, mana senga muhlat. Mana senga hayot. Mana senga fursat keldi. Endi turda gapingga va'dangni ustidan chiq. Hayotingni o'zgartir. Sen endi yangi hayotga qaytding deb o'zlarini shunaqa tarbiya qilishar ekan. Biz ham shunga o'xshan tadbirimiz bormi? Nimadir qilib bo'lsa-da o'limimizni o'limni eslay olamizmi? Biz o'zimizdagi musofirligini qanaqa his qilyapmiz ichimizda? Biz o'rganib qolgan narsalarimiz yo'qmi? Ajraganda qiynaladigan. Shunaqa bo'lish kerak-da. Sizni vaqtingiz keldi deganda cho'ponni yelkasiga olib bo'ldi. Men kutgandim bu safar deb ketish kerak-da. Iya, men ulgurmagandim. Men ko'p narsani reja qilgandim deydigan bo'lsa yutqizadi. Shuning uchun aytishadi-da, o'lishdan avval o'lgin deyshadi. O'lishdan avval o'lish qanaqa bo'ladi? O'zingizni o'lganga solasiz. O'zingiz o'ldingiz, vafot topdingiz, nimalarni xohlagan bo'lardingiz? Nimalarni istagan bo'lardingiz? Ertalabgacha hech kimda kafolat yo'q oralarimizda. Men ertaga bomdod namozini o'qiyman degan hech kimda kafolat yo'q. Chunki kun kunga o'xshamayapti, bilyapmiz. Alloh taolo kimni taqdiriga nima yozgan bilmayapmiz. Demak, mana shu ogohlik kerak. Bilsak ham, bilmasak ham biz yashaymiz, o'tamiz, umrimiz o'tadi. Lekin yutgan yutadi, yutqizgan voy hasrato, nadomato deb qolaveradi. Demak, mana shu musofirlik shunaqa bo'lish kerak. Biz safardamiz, safarimiz davom etadi. Alloh taolo safarimizni xayrli qilsin. Amin. Allohim bizni g'aflatdan uyg'otgin. Allohim sen mahbub bo'ladigan, sen yaxshi ko'radigan, sen rozi bo'ladigan amallarni bizlarni qalbimizga ilhom qilgin. Bizga oson qilgin. Allohim sening g'azabing, sening nafratingga sabab bo'ladigan gunohdan uzoq qilgin. Allohim bizni musofirligimizni esimizdan chiqarib qo'ymagin. Allohim bu dunyoda hayotda mazmunli, o'zing rozi bo'ladigan hayotni yashab huzuringa yorug' yuz bilan, salomat qalb bilan o'zingni huzuringda muttaqin do'stlaring qatorida bo'lishligimizni nasib aylagin. Allohim o'tganlarimiz, ota-ona taraflarimizdan o'tgan umidvor marhum marhumalar bor. Ularga rahim qil. Qilgan amallarini o'zlariga hamroh qil, yaxshi amallarda o'zing sodiq qil. Parvardigoro, qiyomat kuni o'ng tomon egalari bo'lib qayta tirilmoqni barcha-barchalarimizga nasib aylagin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqi Muhammad va alihi va ashabi ajma'in.